Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari, kanalimizning a'zolari hamda bizning aziz mehmonlar. Sizlarni g'oyibona ko'rishtirganimdan behad xursandman. Yana bir katta futbol. Osiyo chempionligi bizning jamoalarimiz Paxtakor hamda Agimka guruh bosqichiga chiqa olmay bizni ranjitgan edi. Ya'ni qoniqarsiz o'yin ko'rsatgan edi. Endi yana bir katta futbol, Nasaf futbol klubi OFK klubi ishtirok etadi. Xabaringiz bor, Nasaf futbol klubi 2011 yili mana shu kubokni qo'lga kiritgan chempion jamo. 10 yildan so'ng mana shu natijani takrorlash uchun Xo'jand shahriga yetib borishdi. Bugun dasturimiz Xo'jand shahrida, ya'ni Tojikistonda guruh bosqichi o'yinlari, F guruhidagi o'yinlar sanasi va vaqtlari bo'yicha gaplashamiz. Sizlar yaxshilab joylashib qoling do'stlar. Biz esa boshladik. Latif futbol ishqibozlari, keling F guruhidagi Nasafning raqiblari bilan bir tanishib o'raylik. Bu birinchi bizning Nasaf futbol klubi. Endi esa raqiblarga kelsa, bu Turkmanistonning Oltin Asr jamoasi. Ha, xabarlar tarqalganida Turkmaniston futbol assotsiatsiyasi mana shu jamoada Oltin Asr jamoasi qatnashmasin, lekin ular so'zlaridan qaytishdi. Endi esa to'liqli ana shu OFK kubogida ishtirok etadi. Birinchi raqibimiz Oltin Asr Turkmaniston. Ikkinchi jamoa bizning Nasaf futbol klubining asosiy raqibi Tojikistonning Xo'jand shahrining Xo'jand jamoasi. Va uchinchi jamoa bu Qirg'izistonning Alay futbol klubi. Xo'sh do'stlar, bizning jamoa bilan tanishib oldik, endi esa o'yin sanalariga o'tamiz. Hurmatli futbol ishqibozlari, endi diqqat e'tiboringizni qaratishni xohlayman, chunki mana shu guruh bosqich o'yinlarini suratga berilgan davom etamiz. Demak, guruh bosqichidagi o'yinlar 14-chi, 17-chi hamda 20-chi may kuni bo'lib o'tadi. Demak, 14-chi kuni biz raqibimiz kim? Bu Qirg'izistonning Oloy jamoasi. Qirg'iziston Oloy jamoasi bilan 14-chi may kuni soat 17:00 da Toshkent vaqti bilan bizning jamoamiz ishtirok etadi va birinchi turdan boshlab biz jamoamizga g'alaba tilab qolamiz va bizni kutayotgan ikkinchi tur. Ikkinchi tur bu mezbon jamoa, ya'ni Tojikistonning Xo'jand shahrining Xo'jand futbol klubi mezbonlarga qarshi o'yin juda ham qiyin va kuchli o'yin bo'lib o'tadi va ushbu jamoaga bizning Nasaf futbol klubi albatta kuch yetadi, chunki ro'zi qilib berdi shogirdlariga matonat, iroda juda ham kuchli va uchinchi tur o'yinimiz bu 20 may kuni Turkmanistonning Oltin Asr futbol klubi bilan ishtirok etadi. Demakki, qaytaraman, 14 may kuni Nasaf Oloy, 17 may kuni Xo'jand Nasaf va 20 may kuni Nasaf Oltin Asr. Hurmatli futbol ishqibozlari, mana shu Xo'jandda bo'lib o'tadigan 3 o'yinda biz Nasaf futbol klubini faqat g'alaba tilab qolamiz. Chunki Ro'ziqul Berdiyev shogirdlari mana shu 10 yildagi oldingi chempionlikni takrorlash istagida. Hurmatli do'stlar, sizlarni kelayotgan Hayit bayrami bilan tabriklayman. Ushbu jamoamizga faqat g'alaba tilab qolaman va sizlar bilan xayrlashib qolaman. Bugungi qisqacha videoroligimiz shulardan biri. Albatta, siz obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizda qoling va keyingi sonlarda ko'rishguncha deb qo'yaman. Xayr, salomat bo'linglar.